Data – innovatsion texnologiyalar markazi. 1-2-3 mana vaqt o'tdi. Data senga imkon berdi. Qadriga yet vaqtingni san, to'g'ri tanla yo'lingni san. Bo'mbo'sh qolsa sani vaqting, foydalangin bu sani baxting. Jamoani to'g'ri tanlading. Datada bo'l bu sani davring. Umringni qadriga yetgin va uni sen bekorga sarflama. Sen hoziroq dataga kelgin, bor kuchingni ayama. Umringni qadriga yetgin va uni sen bekorga sarflama. Sen hoziroq dataga kelgin, bor kuchingni ayama. 1-2-3 mana vaqt o'tdi. Data senga imkon berdi. Qadriga yet vaqtingni san, to'g'ri tanla yo'lingni san. Bo'mbo'sh qolsa sani vaqting, foydalangin bu sani baxting. Jamoani to'g'ri tanlading. Datada bo'l bu sani davring. Innovatsion texnologiyalar markazi. Umringni qadriga yetgin va uni sen bekorga sarflama. Texnologiyani sen yarat, murakkab deb o'ylama. Xorazmiylar izidan borib, kelajakka sen boshla. O'zingni tanib bo'lg'olib, shaxtam qadam tashla. 1-2-3 mana vaqt o'tdi. Data senga imkon berdi. Kelajak kutmaydi shuni bilgan. Dasturlashni sen o'rgangin. Bo'mbo'sh qolsa sani vaqting, foydalangin bu sani baxting. Bekor o'tkazsang yutqazding, qaytib kelmas sani bu davring. Innovatsion texnologiyalar markazi.